Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Toshkent viloyati Qibray tumani Bobur mahallasiga darvozamiz o'rnadi. Darvozamiz o'ta ideal darajada chiqqan. Darvozamiz haydek osonga tushadi. 2 qavatli darvoza bo'lgan. Darvozamizga ham pultdan o'rnatib ketilgan, ham damofon o'rnatilgan. Bu artqirchakni o'chirib, zamok o'rnatilgan. Bu ham damofon bo'lsa ham bo'ladi. Bu zamogimiz o'ta ideal darajada chiqqan. Yaqin bir zamon olsangiz ham orqasi ham o'ta ideal darajada chiqqan darvozamizni qo'shib berib qo'ygan mana. Mana bu darvozamiz. Kimga kim puldan qizil bo'lgan bo'lsa, puldan o'rnatib beramiz. Ham zamondan o'rnatib beramiz. Bu holatda ya o'rnatadi. O'ta ideal darajada. O'rtalarga mana qo'shib berib ketilgan. Oldidagi o'rtasini ham ko'rinishi chiroyli qilib ketilgan. O'rtasi ham hamda darvozamizni chiroyli. Kimga orqa oldi bir xil bo'ladigan bo'lsa, orqa oldi ko'rishda bir xil qilib yasab beramiz. Chiqadi. Bo'ldi, bosim. Darvozamiz o'ta ideallar, ochilib o'tilgan. Shivellardan 12 ta shivellar bor. Shamlar, karbonlar, katta shamlar bor. Yaqinlashib qo'ysangiz. Katta shamlar qo'yib ketilgan, shamlar o'rniga shivellardan kestirib qo'yilgan. Shunga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Keyin ikkinchi darvozamda xuddi shu o'zilgan ikkita darvoza o'rnagan holiga. Biz ham pul bo'lgan. Bu ham xuddi o'shanga pult o'rnagan, zamonasining artqirchakka o'xshaydi, yuzga o'xshaydi. Ham damofon bo'lsa ham bo'ladi. Yo'qdan bosing gapiradi, yo'qdan bos. O'ta ideal darajada chiqqan darvozamiz. U qanaqa material ishlagan bo'lsa, bunga ham shunaqa material ishlagan. Darvozamiz kimga qizil bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, batafsil ma'lumotlar beramiz.